Janon bo'laman deb hammani kuydurasan-mu. Bolla, bolla, чё-то yaxshi eshitilmayapti. Давайте sho'xrog'idan. Qani, bolla, 1, 2, 3, ketdi. Janon bo'laman Ha, bunga deb, o'ynasa bo'ladi. janon Mana, hop, bo'laman hop. deb, janon bo'laman deb hammani kuydirasan, kuygan bu faqirlarni yana, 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 yana yondirasan. Voy, man yana bo'q bosib oldimmi deyman. Qo'yur, boy bo'lasan. A, ukam, nima bo'ldi senga? Ko'p to'pga berishmayapti. Ko'p to'pga berishmayaptimi? A, bo'ldi, hal qilamiz. O, вратарь, ne quchoqlab olding koptokka? Mana bu bolaga ber. Obbo, shuni ham ko'rib qolishdimi deyman. Yaxshi yotuvdimi? Olay kaptaginni. Так, так, xotin nima заказ qilgandi? Kartoshka, piyoz, pampers. Bo'ldi shekilli. Menga qara, magazinga borganda tez kartoshka, piyoz, pampers olib keyin menga olib borib ber. Hurmatli futbolchilar, oyligilar 5% ga oshdi, налог lar 15%.